Assalomu alaykum hurmatli talabalar. Men Jamol va Feruza bugun sizlarga sonli qatorlar mavzusi bo'yicha tayyorlagan video darsimizni e'tiboringizga havola etamiz. Ushbu dars ham odatdagidek 2 darsdan iborat bo'lib, ushbu darsning birinchi qismi quyidagi rejalarni o'z ichiga oladi. Birinchi, sonli qator tushunchasi, uning yaqinlashishi va uzoqlashishi. İkinci, qator yaqinlashishining zaruriy sharti. Üçüncü, yaqinlashuvchi qatorlarning xossalari rejalardan iboratdir. Darsning ikinci qismi esa musbat xatli qatorlar va ularning yaqinlash alomatlari bilan boshlanadi. Birinchi rejasi, ikinci reja ixtiyoriy xatli qatorlar va ularning yaqinlashishining Leibniz, Dirichlet va Abel alomatlari bilan tanishtiriladi. Uchinchi, absolyut yaqinlashuvchi qatorlar va ularning xossalari rejalarni o'z ichiga oladi. Xo'p, darsimizning birinchi qismi, demak, mavzu o'z-o'zidan sonli qatorlar. Bu mavzuni demak, tushunish uchun avvalo sonli qator tushunchasi bilan boshlaymiz. Demek, qator tushunchasi matematik analiz fanining eng muhim tushunchalaridan biri hisoblanib, bu tushuncha yordamida funksiyalarning qiymatlarini va integrallarni taqribiy hisoblashda hamda differensial tenglamalarni yechishda sonli qatorlarning muhim o'rni kattadir. Ta'rif: agar bizga U1, U2, U3 va hokazo UN cheksiz sonli ketma-ketlik berilgan bo'lsa, unda mana bu yozilgan ifoda sonli qator deyiladi. Ya'ni berilgan cheksiz sonli ketma-ketliklarni, demak, algebraik yig'indisi tuzilganda mana bunday qisqacha yig'indi k barobar 1 dan cheksizgacha UK deb belgilashimiz, demak, sonli qator tushunchasini bildiradi. Bu yerda aytilayotgan U1, U2, U3 va hokazo UNlar berilgan sonli qatorning hadlaridir. UN esa sonli qatorning umumiy hadi deyiladi. Bunda har qanday natural n soni uchun mana bu sonli qatorning UN umumiy hadi ma'lum deb hisoblanadi. Masalan, umumiy hadi mana bu formula bilan ifodalanadigan sonli qator, demak, n ning o'rniga mos ravishda 1, 2, 3 va hokazo larni berish natijasida, demak, mos holda birinchi hadi 1/2 ga, ikkinchi hadi -2/2 darajasi 2 ga, uchinchi hadi 3/2 darajasi 3 ga, mos holda 4-chi hadi -4/2 darajasi 4 va hokazo ko'rinishdagi sonli qatorni ifodalaydi. Ta'rif: berilgan bir sonli qatorning dastlabki n ta hadidan iborat, ya'ni U1, U2, U3 va hokazo n ta hadidan iborat mana bu SN yig'indini qaraylik. Bu yig'indi, demak, berilgan qatorning n-inchi xususiy yig'indisi deb ataladi. Endi mana shu berilgan ikkinchi yig'indidan mos holda bitta hadining yig'indisini topadigan bo'lsak, U1 dan iborat bo'ladi, uni yig'indisini biz S1 deb belgilab olaylik. Ikkita hadining yig'indisini qaraylik, ya'ni U1 va U2. U holda uning yig'indisini S2. Shu kabi U1, U2, U3 lardan iborat bo'lgan yig'indini, demak, S3 bilan va hokazo n ta hadining yig'indisini SN bilan yozishimiz mumkin bo'ladi. Natijada bizda S1, S2, S3 va hokazo SN xususiy yig'indilar ketma-ketligi hosil bo'ladi. Shu sababli uning limiti haqida gapirish mumkin. Agar S1, S2, S3 va hokazo SN xususiy yig'indilar ketma-ketligi chekli limitga ega va bu chekli limit, demak, n cheksizga intilganda S'ga teng bo'lsa, unda qaralgan birinchi sonli qator yaqinlashuvchi, S esa uning yig'indisi deb ataladi. Agar n cheksizga intilganda mana shu SN ning limiti plus yoki minus cheksizga teng bo'lsa, u holda berilgan sonli qatorda, demak,
mana bu yig'inda plus minus cheksiz bo'lsa uzoqlashuvchi bo'ladi yoki bo'lmasam umuman eng cheksizga intilganda ushbu SN yig'inda mavjud bo'lmasa ham berilgan qator uzoqlashuvchi deyiladi. Bir sonli qatorning yaqinlashuvchi va uning yig'indisi S ekanligini, demek U1 plus U2 plus U3 va hokazo UN. Shuni ham qisqa ravishda, demak mana bunda S ko'rinishda yoziladi. Sonli qatorlarga doir asosiy masala uning yaqinlashishi yoki uzoqlashuvchi ekanligini tekshirishdan iboratdir. Endi biz oldindan bilgan quyidagi sonli qatorni ko'raylik. Ya'ni birinchi hadi b1 va mahraji q bo'lgan geometrik progressiya hadlaridan tuzilgan mana bu b1 plus b1 q plus plus b1 ko'paytirilgan q kvadrat plus va hokazo b1 ko'paytirilgan q darajasi n minus 1. Bu qator geometrik qator deb ataladi. Uning n-ta hadi yig'indisi bizga mana bu formula bilan berilishi ma'lumdir. Ya'ni b1 taqsim 1 minus q ko'paytirilgan 1 minus q darajasi n ga teng. Endi xususiy hollarni ko'rib o'taylik ushbu geometrik qator uchun. Agar, demak, geometrik qatorda mahraj, ya'ni q'ning moduli 1dan kichik bo'lsa, u holda topilgan demek umumiy hadlar yig'indisi SN n cheksizga intilganda bilamizki mana bu formuladan demek b1 taqsim 1 minus q n ga bog'liq emas demak o'zgarmas son bo'lganligi uchun limit belgisidan tashqariga chiqarilganda limit ichida 1 minus q darajasi n qoladi. Demek n cheksizga intilganda demek mana bu ayirma demek birga intiladi. Shuning uchun demak natija b1 taqsim 1 minus q, ya'ni umumiy holda s deb belgilashimiz mumkin. Demak, mahraji, ya'ni q'ning moduli 1dan kichik bo'lganda berilgan geometrik qator yaqinlashuvchi va uning yig'indisi s esa b1 taqsim 1 minus q ga teng ekanligi kelib chiqadi. Agar mahraji 1dan katta bo'lsa, u holda xuddi mana shunga o'xshab fikr yuritadigan bo'lsak, demak, mana bu b1 taqsim 1 minus q da limit belgisidan tashqariga chiqaramiz hamda 1 minus q darajasi n'ning 10 ini almashtiramiz. Uning hisobiga minus belgisi limit belgisidan tashqariga o'tadi. Bundan n cheksizga intilganda, demak, mana bu ayirma cheksiz qiymatga qarab ketgani uchun natija cheksizni ifodalaydi. Yoki bo'lmasa mahraji minus 1dan kichik bo'lgan holatni qaraylik. Bunda mana bu qaralayotgan yig'indining limiti n cheksizga intilganda mavjud bo'lmaydi. Demak, umumiy holda mana shu ikkala holni birlashtirsak, ya'ni mahrajining moduli, ya'ni q'ning moduli 1dan katta bo'lganda geometrik qator uzoqlashuvchi bo'ladi. Endi q aytaylik 1 ga teng bo'lsin. U holda berilgan qator, demak b1lardan, mana bu b1larning yig'indisidan iborat mana bu ko'rinishni oladi. Buni umumiy holda ixchamlashtiradigan bo'lsak, n ta b1ning demak yig'indisidan iboratligini ko'rishimiz mumkin. Xo'p, shu yig'indini n cheksizlikka intilgandagi limitini qaraydigan bo'lsak, bu ham ko'rinib turibdiki, cheksiz miqdorga tengdir. Demak, bu holda geometrik qator uzoqlashuvchi ekan. Endi mahraj minus 1 ga teng bo'lsin. U holda berilgan geometrik qator, demak, mana bunday ko'rinishni oladi. Endi bu yerda xususiy yig'indi haqida gapiradigan bo'lsak, demak, n ga bog'liqdir. Agar mana shu demak qaralayotgan yig'indining hadlari tok sondan iborat bo'lsa, umumiy yig'indi b1 ga teng bo'ladi. Agar qaralayotgan yig'indida demak qatnashuvchi hadlar juft sonda bo'ladigan bo'lsa, u holda yig'indi 0 ga teng bo'ladi. Bundan esa ushbu yig'indining limiti, ya'ni juft bo'l, ya'ni agar demak mana bu juft bo'ladigan bo'lsa,
u holda limit b1ga teng bo'ladi. Agarda tok sonda bo'ladigan bo'lsa, uning limiti 0 ga teng bo'ladi. Demek, xulosa qilib aytganda, q minus 1 ga teng bo'lganda, mana bu limit mavjud emas va shu sababli bu holda ham qator uzoqlashuvchi bo'ladi. Demek, biz yukarıda sonli qator tushunchasi uning yaqinlashishi ve uzoqlashishini, demek, ta'riflar, formulalar yordamida tushuntirib o'tdik. Keling, endi shunga misollar ishlash bilan yanada bilimimizni mustahkamlaymiz. Xo'p, misol berilyapti mana. Umumiy hadi u n barobar 1 plus 1 taqsim n bo'lgan sonli qator yozilsin. Demek, yukarıda o'rganganlarimizga ko'ra, n nonniga mos ravishda 1, 2, 3 va hokazo sonlarni qo'yish bilan, demek, qatorni hosil qilamiz. Agar n nonniga 1 qo'yadigan bo'lsak, mana bu u 1 hosil bo'ladi. Bunda natija 2 ga teng. Agar n nonniga 2 ga 2 ni qo'ysak, u holda 2-chi xat 3 taqsim 2, n nonniga 3 qo'ysak, 3-chi xati 4 taqsim 3 va hokazo shunaqa qilib mana bundek sonli qatorni hosil qilamiz. İkinci misol, umumiy hadi u n barobar n faktorialning kvadrati taqsim 2n faktorial bo'lgan qatorning dastlabki 4 ta hadi yozilsin. Bu yerda ham n ning o'rniga mos ravishda 1 qo'yamiz. Mana bunda u 1 hosil bo'ladi. N ning o'rniga 2 qo'yamiz. U 2 hosil bo'ladi. 1 taqsim 6 ga tengligi. N'nin o'rniga 3 koyamız, mos holda 3-chi xati hosil bo'ladi. N'nin o'rniga 4 koyamız va hokazo shu tartibda davom ettirishimiz mumkin. Demek, mana bu 1 taqsim 70. Berilgan qatorning, demek, dastlabki 4 ta xati 1 taqsim 2, 1 taqsim 6, 1 taqsim 20, 1 taqsim 70 ga teng ekanligi mana shunday hisob kitoblar asosida kelib chiqadi. Biz demek sizga sonli qator tushunchasi hamda uning yaqinlashishi va uzoqlashishi haqidagi ma'lumotlarni berib o'tdik. Shu qatorda qator yaqinlashishining zaruriy sharti aynan sonli qator tushunchasidan so'ng o'rgatiladigan muhim tushuncha hisoblanadi. Qator yaqinlashishining zaruriy shartini quyidagi teorema orqali kitoblarda keltiriladi. Demek, birinchi sonli qator yaqinlashuvchi bo'lsa, u holda uning umumiy hadi u n uchun mana bunday tengli o'rinli bo'ladi. Ya'ni umumiy hadi uchun n cheksizga intilgandagi limit 0 ga teng bo'ladi. Natijada agar n cheksizlikka intilganda qatorning n-chi hadi 0 ga intilmasa, qator uzoqlashuvchi hisoblanadi. Garmonik qator deb ataluvchi mana bu qatorning umumiy hadini qaraylik. Demek, 1, 1 taqsim 2, 1 taqsim 3 va hokazo umumiy hadi 1 taqsim n ga teng. Endi mana bu teoremaga ko'ra n cheksizlikka intilganda 1 taqsim n ning limiti hisoblanadigan bo'lsa, demek, u 0 ga intiladi. Ya'ni qator yaqinlashishining zaruriy sharti bajariladi. Ammo qatorning o'zi uzoqlashuvchidir. Ya'ni qatorlar uchun qator yaqinlashishining zaruriy sharti tekshirilganda, garchi zaruriy shartni qanoatlantirsa-da, lekin qatorning o'zi uzoqlashuvchi bo'lishi ham mumkindir. Xo'p, shu yerda Cauchy teoremasi keltiriladi. Aytaylik, mana bu qator berilgan bo'lib, uning n-chi hadi uchun mana buni qismiy yig'indi tuzilsin. Ya'ni u 1, u 2, u 3 va hokazo n ta hadining yig'indisidan iborat qismiy yig'indini biz u n bilan belgilaylik. Agar mana shu qator yaqinlashuvchi bo'lishi uchun ixtiyoriy musbat epsilon son olinganda ham shunday natural sonlar to'plamiga tegishli n0 son topilib, ixtiyoriy n katta n0lar va
in bir, iki, üç ve hakazalar üçün mana bu tengsizlikning bajarilishi zarur ve yeterlidir. Bu Cauchy teoremasidir. Hakikaten teşirip çıkışınız mümkün. Demek bu epsilondan küçük miqdordir. Bu teoremanın isbatı Cauchy teoremasidan kelib chiqadi. Bu teorema muhim nazariy ahamiyatga ega bo'lib, undan amaliy masalalarni hal etishda foydalanish mumkin. Yuqorida o'rgangan, demak, qator yaqinlashishining zaruriy shartini aniqlashga doir bir qancha misollarni ko'rib o'taylik. Misol 1 taqsim 3 plus 2 taqsim 5 plus 3 taqsim 7 va hokazo n taqsim 2n plus 1. Sonli qatorning yaqinlashuvchi yoki uzoqlashuvchi ekanligi tekshirilsin. Xo'p, berilgan qator uzoqlashuvchidir. Sababi mana bu n-chi hadini olaylik. Ya'ni n taqsim 2n plus 1. Bu had uchun n cheksizlikka intilgandagi limitni hisoblaymiz. Limitni hisoblash xossalarga ko'ra, demak, eng katta tartib, ya'ni n ga ikkala surat va mahrajni umumiy ko'paytiruvchi sifatida chiqarib yuborib, n ga bo'lib yuboraylik. Ya'ni bunda hosil bo'ladi 1 taqsim 2 plus 1 taqsim n. Bilamizki, 1 taqsim n ifoda n cheksizlikka intilganda 0 ga intiladi. Shu sababli bu limitning qiymati 1 taqsim 2 ga teng, ya'ni 0 dan farqlidir. Demak, qator yaqinlashishining zaruriy sharti bajarilmayapti. Bundan ko'rinadiki, qator uzoqlashuvchidir. Navbatdagi misol. Berilgan qator uchun, ya'ni mana bu qator uchun qator yaqinlashishining zaruriy sharti bajariladimi? Bu yerda ham, demak, mana bu n-chi xat orqali berilyapti tayyor holda. Demak, bu uchun n cheksizlikka intilgandagi limitni hisoblaymiz. Bu yerda eng katta n-ning darajasi, demak, ikkinchi daraja bo'lgani uchun suratni ham mahrajni ham mos ravishda n darajasi 2 ga bo'lib yuboraylik. Bu holda hosil bo'ladi, demak, suratda 2 taqsim n mahrajda 1 plus 1 taqsim n kvadrat. Xo'p, bundan alohida surat va mahraj uchun limitga o'tadigan bo'lsak, n cheksizlikka intilganda 2 taqsim n bilamizki 0 ga intiladi. 1 taqsim n kvadrat ham 0 ga intiladi. Ammo mana bu 1 ning hisobiga mahraj 1 ga intiladi. Demak, natija 0. Ya'ni qator yaqinlashishining zaruriy sharti bajarilyapti. Navbatdagi reja yaqinlashuvchi qatorlarning xossalari rejasidan iboratdir. Sonli qator bir qator xossalarga egadir. Ular quyidagi teoremalar bilan ifodalanadi. Xo'p. Bizga mana bu sonli qator berilgan bo'lsin. Agar ushbu sonli qatorning chekli sondagi hadlarini tashlab yuborish bilan hosil qilingan qator yaqinlashuvchi bo'lsa, u holda berilgan qatorning o'zi ham yaqinlashuvchidir. Yoki aksincha aytishimiz mumkin. Berilgan sonli qatorning chekli sondagi hadlarini tashlab yuborish bilan hosil qilingan qator uzoqlashuvchi bo'lsa, u holda berilgan mana bu bir sonli qator ham uzoqlashuvchi bo'ladi. Va aksincha, agar mana shu sonli qator yaqinlashuvchi bo'lsa, uning bir nechta hadlarini tashlash bilan hosil qilingan sonli qator ham yaqinlashuvchi bo'ladi. Xuddi shunga o'xshab, uzoqlashuvchiligini ham aytishimiz mumkin. Ya'ni agar mana shu bir sonli qator uzoqlashuvchi bo'lsa, u holda shu berilgan qatorning bir nechta hadlarini tashlab yuborish bilan hosil qilingan qator ham uzoqlashuvchi deyiladi. Navbatdagi teorema bu sonli qatorlar uchun navbatdagi xossadir. Agar mana shu berilgan sonli qator yaqinlashuvchi va uning yig'indisi s'ga teng bo'lsa, u holda bu qatorning barcha hadlarini birorta s o'zgarmas songa ko'paytirishdan hosil qilingan mana bu sonli qatorni qaraydigan bo'lsak, demak, natijani mana buni ixchamlayapmiz.
Bu qator ham yaqinlashuvchi hisoblanadi va uning yig'indisi, demak, mana bu s ni yig'indi belgisidan tashqariga chiqarish bilan s ko'paytirilgan mana buni s ekanligini ko'rishimiz mumkin. Albatta, s bu yerda demak 0 dan farqli va n ga bog'liq bo'lmagan o'zgarmas sondir. Xo'p, quyidagicha isbotlashimiz mumkin. Ya'ni berilgan qatorning qismiy yig'indisini, ya'ni u n mana buni 1 bilan belgilaylik. U n 1 deb turib, oldingizdan farqli ravishda. U holda buni yoyib chiqadigan bo'lsak, demak, s u 1 + s u 2 + va hokazo s u n. Har biridan demak, s o'zgarmas sonni qavsdan tashqariga chiqarish bilan mana buni yig'indini ko'ramiz. Bu yig'indi bizda, demak, u n qismiy yig'indini beradi. Demak, mana shu u n 1 ning n cheksizlikka intilgandagi limitini qaraydigan bo'lsak, undan s u n ekanligi kelib chiqadi. Bu esa 4 raqami bilan berilgan qatorning yaqinlashuvchi bo'lishini va uning yig'indisi s ko'paytirilgan u n ga teng ekanligini bildiradi. Bu hodisa yaqinlashuvchi qatorlarda mana bu munosabatning o'rinli bo'lishini ifodalaydi. Keyingi ta'rif. Bizga ikkita mana bunday sonli qatorlar berilgan bo'lsin. Bu sonli qatorlarning algebrik yig'indisi deb, ularning mos hadlari algebrik yig'indilardan hosil qilingan mana bunday qatorga aytiladi. Bu qatorni biz umumiy holda mana bunday ko'rinishda ham yozishimiz mumkin. Navbatdagi hodisa, agar mana shu ikkala demak qatorlar bizda yaqinlashuvchi bo'lib berilgan bo'lsa, ularning yig'indilari mos ravishda S1 va S2 ga teng bo'lsa, u holda ularning algebrik yig'indilaridan tashkil topgan mana bu sonli qator ham yaqinlashuvchi bo'ladi. Hamda ularning yig'indisi mos ravishda S1 plus yoki minus S2 ga teng bo'ladi. Endi ushbu qatorlar yaqinlashuvchi bo'lsin. Demak, bu qatorning qismiy yig'indilari, ya'ni u n va v n lar uchun mana bunday tengliklar o'rinli bo'ladi. Mos ravishda u n uchun uning n cheksizlikka intilgandagi limit u ga teng va n uchun uning n cheksizlikka intilgandagi limiti v ga teng bo'lsin. Endi berilgan ikkala UK va VK sonli qatorlarning algebrik yig'indisini biz mos ravishda teoremaga ko'ra mana bunday yozdik. Endi bu qatorning qismiy yig'indilarini SN bilan belgilab topamiz. Ya'ni SN deganda mos holda birinchi sonli qatorning U1 xatiga ikkinchi qatorning mos holda V1 xadini keyingida demak, birinchi qatorning u ikkinchi hadiga, keyingi qatorning ham ikkinchi hadi, keyingisi va hokazo n-inchi hadiga birinchi qatorni, ikkinchi qatorning n-inchi hadini qo'shish bilan mana bunday yig'indini tuza olamiz. Va buni alohida-alohida qaraydigan bo'lsak, bizga berilganlarga ko'ra u n plus v n ga tengligini ko'ramiz. Bundan umumiy mana bu yig'indi SN ning n cheksizlikka intilgandagi limiti u n plus v n ekanligi kelib chiqadi. Demak, keyingi tenglikdan hossaning isboti kelib chiqadi. Bundan esa quyidagi natija ayondir. Agar ushbu sonli qatorlar yaqinlashuvchi bo'lsa, u holda ularning hadlardan tuzilgan mana bunday qator ham yaqinlashuvchi va ushbu qator uchun demak mana bu tenglik o'rinli bo'ladi. Bu yerda mana bu s va l lar n'ga bog'liq bo'lmagan o'zgarmas sonlardir. Navbatdagi hodisa, agar bizga mana bunday sonli qator berilgan bo'lib, ushbu sonli qator yaqinlashuvchi bo'lsa, bu qatorning umumiy hadi n cheksizlikka intilganda 0 ga intiladi.
berilgan bir sonli qator yaqinlashuvchi bo'lsin. Ya'ni mana bu eninchi hadi enta hadini demek yig'indisidan iborat un qismi yig'indini qaraydigan bo'lsak, en cheksizlikka intilgandagi limit uning qiymati u bo'lsa. En u albatta bizda chekli son deb qaraylik. Agar eninchi xat uchun, qatorning eninchi xati uchun mana bunda munosabat bajarilishini e'tiborga olsak, u holda limitlar xossalariga ko'ra, demak, bular uchun mana bunda munosabatni yozishimiz mumkin, ya'ni 0 ga teng bo'lishini topamiz. Shu yerda eslatma qaraladi. Qatorning umumiy xadi eng cheksizlikka intilganda 0 ga intilishidan uning yaqinlashuvchi bo'lishi oldingida aytganimdek har doim ham kelib chiqavermaydi. Masalan, garmonik qatorni qaraylik, ya'ni eninchi xadi 1 taqsim n bo'ladi. Endi eng cheksizlikka intilganda mana shu 1 taqsim n demak 0 ga intiladi. Ammo bu qator uzoqlashuvchidir. Yuqorida keltirilgan 4-chi xossa qator yaqinlashining zaruriy shartini ifodalaydi. Yaqinlashuvchi qatorlarning xossalarini yuqorida teorema, ta'riflar yordamida ko'rib chiqdik. Keling ularga dor misollar ishlaylik. Mana bu qatorning yig'indisini topish so'ralyapti. Keling, ushbu qatorning umumiy hadini keltirib chiqaraylik. Demak, mahraj suratdagi sonlar hammasi 1, mahrajda 1 ko'paytirilgan 4, 4 ko'paytirilgan 7, 7 ko'paytirilgan. Har bir ko'paytuvchining orasi, demak, 3 soniga farq qilyapti. Demak, mos holda biz birinchi son 3n-2, keyingi son 3n+1 bilan belgilasak, bu holda n o'rniga mos holda 1, 2, 3 larni qo'shib, o'z n'larni qo'shib bilan umumiy xat formulasiga ega bo'lamiz. Mana tekshirib chiqishingiz mumkin. İkinci tomondan mana shu eninchi xat uchun mana bunday munosabat o'rinli ekanligi bizga arifmetikada ma'lum. Endi ushbu munosabatga ko'ra mana bu har bitta berilayotgan qatorning xadini demak ikkita xat ayrimasi orqali yozib olaylik. Ya'ni 1 taqsim 1 ko'paytirilgan 4ni biz 1 taqsim 3 ko'paytirilgan 1-1 taqsim 4, 1 taqsim 4 ko'paytirilgan 7ni esa xuddi shu gap 1 taqsim 3 ko'paytirilgan 1 taqsim 4-1 taqsim 7 va hokazo mana eninchi xat uchun ham mana buni munosabatni yozishimiz mumkin. Bulardan 1 taqsim 3 larni qavsdan tashqariga umumiy ko'paytuvchi sifatida chiqarib yuborsak, ko'ryapmizki, ikkinchi xatidan boshlab keyingi xatlar aynan bir xil faqatgina ishoralar bilan farq qilish bilan demak bu yerdagi umumiy yig'indi 1 taqsim 3 ko'paytirilgan 1-chi ya'ni 1 va oxirgi hadi 1 taqsim 3n+1 dan iborat bo'lish kelib chiqadi. Ya'ni mana bunday munosabatda bu ikkali kelib chiqadi. Buni ham soddalashtirib umum mahraj berish bilan demak n taqsim 3n+1 ga tengligini ko'rishimiz mumkin. Demak n ta hadini yig'indisini n taqsim 3n+1 ekanligini ko'rdik. Buning n cheksizlikka intilgandagi limitini hisoblaydigan bo'lsak, demak 1 taqsim 3 ga tengdir. Shunday qilib, bu qatorning yig'indisi 1 taqsim 3 ga tengligi kelib chiqadi. Men yuqorida sizlarga sonli qatorlar mavzusi doirasida demak sonli qator tushunchasi, ularning yaqinlashishi yoki uzoqlashishi, qator yaqinlashishining zaruriy sharti hamda sonli qatorlarning bir qancha xossalari va hamda har bitta rejaga doir misollar ishlash namunasini ko'rsatib o'tdim. Shunga ko'ra sizlarga ham mustaqil ishlash uchun bir qancha misollarni havola etmoqdaman. Ushbu misollar yordamida o'zingizni bilimingizni bevosita tekshirish, birga o'tayotgan o'qituvchi yordamini tekshirib olishingiz mumkin bo'ladi. Endi bu misollarni ishlash uchun men sizlarga mana bunday doimgidek qo'shimcha adabiyotlar manbaini havola etaman. Ushbu manbalar hamda mana bu internet manbalari bilan bevosita bilimingizni yanada to'ldirishingiz mumkin bo'ladi. E'tiboringiz uchun rahmat. Sizlar bilan Jamol va Feruza bo'ldi.